اقتصاد بول خره اقتصاد بول انا الحمد لله باي ما خمس وشون از لیگن شولم گوشه لر بابر یت میگه دوست دیم اسی الحمد لله خمس وشون دای ما سمیه یوسف ابراهیم آجانه پلوانم بنا جنت مانا قیسین دن مانا قیسین بنا مدار سامسه چوپانچسی ایسا الله ده سپیش شد خواگه وبشی گپیو علیکن چه پیت ده چکمزه سامنن اون قوال دیلم سمیه ابراهیم جنت مانا سپیش شد در دالر اچه مخصوص لای قیسین بوره نیتا سمم بوره چه او تیپه دانه اما او آیا بدانش تانه تیپ است ای سپای ابراهیم اده جان یه سه اشکال سنه اده دان قرق قده بوره الله خموز اصلی ده سنه تو رو مخیجا کم؟ ات یکر ترده ارتلا مشتوگ ات لبوله تیپه ده بوره لبوله نمه دیش گره بسم الله دیگه شیه همه از قاچ گیت ده حقیقی منه مطور دیده یکی مدار دیده تپسی هیچ باشقه چه سوقان اوزیه گلیم مومینه باها قویم باها تپسی مرکه ادم مش خوان یافت کلر کنید halovat huzur huzur baxsh oqshomlar kelasanmi derdim xayrlashar choq kelaman deb O'zbekiston kelajagi buyuk davlat olg'a O'zbekiston qaytik Moskva O'zbekiston xilos kul o'g'lonim olg'a ajonan duolarim avvalo Allohimizni bilan juda ham zo'r maktab tavsiya etaman. Lokatsiya mana shu joy. Asroriga. Juda ham zo'r muhit. O'z donorga taklif kecha ochildi. Special. Ajona, o'zingiz tabarruq qilib berasiz. Osiyo Robiya xonim. Mo'mina special. Ana, Mo'mina. Polvon Yusufo. Ana. Gentleman. 100 metrov na svetofore, povernite napravo, na ulitsu Zargar. O'zbekistonim. O'zbekistonim ko'rsangiz. Mo'mina bilanmi? Chichintoyim mana, chichintoy. Xitob bo'l. Hop, qani qaysi birini tanlaymiz endi? Mo'mina? Ha, Mo'mina yo'l boshladi. Special. Ayniqsa bolalar mazahot. Albatta, mana mash kinoni tavsiya qilaman. Jannat onalar oyog'i ostidadir. Juda katta taassurotlar oldi. Ayniqsa hajga borgan paytlarimizni eslab oldik. Kinoni. O'sha paytdagi xotiralar esga tushib ketdi. O'sha paytdagi xotiralar haqiqiy shunga o'xshash ssenariy bo'libdi. Mash yoqdi qizimga. Qo'ymaydi Mo'mina. O'tirasanmi? Och o'tirib ol. Ketdi. I love Uzbekistan, Tashkent. My country. My city. Mo'mina qotiryapti, davolish. Yayrayapti bu. Next one. Special. Ayas
qaysi bo'lmaydi. Va albatta Orifxonboy masjidi Tashkent City yuragida joy olgan. Always welcome. Havoga gap yo'q a? O'zbekistonim mana, Toshkentim mana. Yugurib kelyaptimi? Jonim qizim mana, baxtim mana, quvonchim mana. Quvonchim mana. Jonim mana. Asalari bilan davolash. Hojonani olib keldik mana. Alloh shifo bersin. Apiterapiya. Asal dunyosi. Har xil odamlar. Asallarni har xillaridan bor. Special. Ha, onajon. Lamonga kirdim. Uyg'urlar tayyorlashyapti. Da xolisi. Boshimga, oyog'imga, qo'limga chaqtishadi. Asalari special. Asalari. Asallardan ham bor. Chidam, chidam, chidab turdim. Alhamdulillah. Yana bu to'g'ri bo'ladi. Jaddid bilan, ishtaha bilan bezatadi hojani. Shukrlar. Special xolis. Alhamdulillah taolam. Olinglar xolislar. Pulim kam qolibdi. Ha, mayli. Onam xursand bo'lsalar bo'ldi. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Sizni yaxshi ko'radigan shirinlikni olib keldim. Ey balajonim, sen meni siylasan, Alloh seni siylasin. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, balajonim. Oyijon, har doim namozdan keyin juda ko'p duo o'qiysiz. Nimaga? Ishlaringa Xudodan rivoj tilayman-da, balajonim. Bachchalar shunday deydi. Biz bilan yangi xorijiy hamkorlarimiz $1 million shartnoma tuzishga rozi bo'lishdi. Onajonim, qanaqa duo qilar edingiz? Ishlarim shu darajada yurishib ketdi. Osmonlar ko'ksimda qiladi ta'zim. Qo'l cho'zsam, samoda yulduzni tutdim. Nima ham qilardim, mening bir o'zim onam duosidan bu kunga yetdim.